Bir qariya chopon qo'ylarini boqib, erta sahardan to kechgacha yaylovda yurar edi. Aksar hollarda tepalikka yaqin o'sgan olma daraxti tagida dam olar, olmalari pishgan mahal o'sha daraxt bilan suhbatlashar edi. Qani bolam, menday bir qariyaning olmasini berib yuborchi, der edi. Xuddi o'sha payt mazasi so'z bilan ta'riflanmaydigan darajada shirin bo'lgan. Hidi ham o'zgacha ufurib turgan bir olma top etib yerga tushar edi. Qariya esa o'sha g'arq pishgan olmani olib, qo'lidagi kichkinagina qalamtaroshi bilan tilim-tilim qilib kesar edi-da, xaltasidan ayronini chiqarib, yengilgina tamaddi qilib olar edi. So'ng otasidan qolgan Qur'oni Karimni avaylabgina qo'liga olib, asta-sekin o'qiy boshlardi. Cho'pon ota ushbu olma ko'chatini bundan qariyb 20 yillar ilgari ekkan. O'sha vaqtda ko'chatni tez-tez sug'orib turar edi. Bundan tashqari, namoz uchun tahorat olganida obdastadagi ortib qolgan suvlarni ham yaxshi niyatda ko'chatga quyib yurdi. Qariyaning yuzi yuvilgan tahorat suvida ham hikmat bordir. Kim bilsin. Xullas kalom, Alloh inoyati bilan haligi olma ko'chati tezda ko'karib, gurkirab o'sa boshladi. Oradan ko'p vaqt o'tmay, meva ham berishga tushdi. Cho'pon ota u paytlarda yosh bo'lgani uchun qaysidir chiroyli olmaga ko'zi tushsa, darhol qo'lini cho'zib olaverardi. Ha. Ammo oradan yillar o'tdi. Haligi qirchillagan yoshgina yigitcha qarib, beli bukilib, munkillagan chol bo'ldi. Olma daraxti esa aksincha kun o'tgan sayin bo'y cho'zib, go'yoki chinor daraxtiday baland bo'lib boraverdi. Olma daraxti qanchalar o'sib ulg'aymasin, baribir chol uchun u yoshgina boladay edi. Hali hanuz uni bolam deya erkalatardi. Yillar o'tib anchagina qarib qolgan chol o'z bolasiday bo'lib qolgan olma yoniga kelib, silab sipar edi-da, so'ng "Qani bolam, shohingdan bugungi nasibamni ham tushirchi?" der edi. Xuddi aytganiday, hech qancha vaqt o'tmay bir olma top etib tushardi. Ayni holat bir necha yillar bo'yi uzluksiz birday takrorlanib turdi. Haqiqatan chol so'ragan vaqtda olmaning tushmay qolishi biror marotaba ham yuz bermagan edi. Qishloq ahli qariyaning bunday g'ayritabiiy karomatlarini bir necha bor ko'rgach, "Cho'pon ota avliyo ekan" degan gap ham tarqatib yuborishdi. Kunlarning birida Cho'pon ota yana haligi olma daraxti soyasida o'tirib, biroz mizg'ib oldi. Ozgina dam olgan bo'lib, so'ng namozini o'qidi. Keyin olmaga qarab, har doimgidek o'sha kungi olmasini so'radi. Lekin nimagadir olma mevalari g'arq pishib tursa-da, qariyaning qo'liga birorta ham olma tushmadi. Qariya hayron. Biroz kutib, o'z xohishini takror va takror bildirsa ham, qo'liga aqalli bitta ham olma tushmadi. Kutdi. Oxiri natija bo'lmagach, qariya bu holatdan juda qattiq ta'sirlandi. Ko'zlari yoshga to'ldi. Kipriklari yo'q soqollari yig'idan xol bo'lib ketdi. So'ng qo'ylari tomon ohistagina yurib ketdi. Mevaga kirganidan buyon bu daraxt cholning qo'lini biror marta ham bo'sh qaytarmagan deya nima bo'ldi ekan? O'y xayoli, fikri zikri faqat shunda bo'ldi. O'ylayverib o'yiga yeta olmadi. Qayg'uga botdi. Dili g'ash bo'ldi. Xuddi daraxtdan ko'ngli qolganday bo'ldi. Chol o'zini bo'yi yanada kichrayib, beli bukilib, munkillab qolganday chorasiz his qildi. Shu alfozda allaqancha vaqt yurib, mollarini qaytardi-da, qishlog'i sari yo'lga otlandi.
Bir payt masjid tomondan azon aytilayotganini eshitib qoldi. Bu azon juda o'zgacha, ta'sirli aytilayotgan edi. Go'yo azonning ortida qandaydir bir xursandchilik, quvonch hislari ham yashiringanday. Biroz xayollab, o'yga cho'mgan qariya birdaniga xayolini jamladi. O'zini qo'lga oldi. To'satdan xursand bo'lib, yo'qotgan narsasini topganday tabassum qilib jilmaya boshladi. Shubhasiz, xayoliga qandaydir o'y kelgan edi. Haligina g'am-qayg'u yoshlari oqqan ko'zidan endi quvonch yoshlari oqayotgan qariya shosha-pisha olma daraxti tomon yo'lga tushdi. Daraxt yoniga yetib kelgan zahoti uni erkalab, keng qulochi bilan quchoqlay boshladi va "Bolam, bolaginam, uzr, mening vafodor daraxtim. Axir hamma narsa yodidan ko'tarilaveradigan mendek cholni xafa qilmasdan bildirsang bo'lmasmidi? Men bo'lsam tushunmabman-a. Axir bugun roza oyining birinchi kuni ekan-ku.